Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Siz institutimiz matbuot xizmati tomonidan tayyorlangan Ilm sohibi bilan suhbat nomli maxsus ko'rsatuvni tomosha qilyapsiz. Mazkur loyiha orqali biz ilm ahlini nafaqat kasbiy faoliyati, balki insoniy fazilatlari, hayotiy tajribasi va yoshlarga berilayotgan tarbiyaviy ta'siri orqali yaqindan tanishtiramiz. Bugungi dasturimiz faxriy mehmoni ijtimoiy gumanitar fanlar pedagogika va psixologiya kafedrasi mudiri, pedagogika fanlari nomzodi dotsent Teshaboyev Akramjon Yo'ldashevich. Assalomu alaykum domla, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Ilm, fan va tarbiya sohasida ko'p yillik tajribaga ega, yoshlar kamolatiga munosib hissa qo'shib kelayotgan ustozlarimizdan biridir. Domla, savollarga o'tsak bo'ladimi? Marhamat. Domla, nega aynan pedagogika yo'nalishini tanlagansiz? Juda ham bir o'rinli savol bo'ldi. Chunki men o'zi yoshligimdan shu haligi bir o'qituvchi bo'lishni, yoshligimdan bir tarbiyachi bo'lishni juda hozir havas qilganman. Bu meni idealimdagi eng haligi bir oldingi bir tanlovim bo'lgan. Shuning uchun ham mana sohani tanladim. Ikkinchisi, bevosita men bugun shu yerda yoshlar tarbiyasiga, umuman tarbiya sohasida, ta'lim sohasidagi yutuqlarni, ta'lim sohasidagi qilinadigan ishlarni, ta'lim sohasi natijalariga erishish jarayonidagi ko'rayotgan bir haligi natijalarni ko'rib quvonganman va uchinchidan menga o'sha maktabda o'qitgan o'qituvchilarim ideal bo'lgan, mana shu mening qahramonim bo'lgan, men shularga o'xshashga havas qilaman. Ha, domla, keyingi savolimiz, sizningcha haqiqiy ilm sohibini boshqalardan ajratib turadigan eng muhim jihati nima deb o'ylaysiz? Ilm sohasi bo'yicha ishlayotgan, ilm sohasida shug'ullanayotgan juda ko'p odamlar bor. Lekin bitta narsa borki, ilm sohasi ega bo'lgan odam albatta birinchi navbatda kamtar bo'lishi kerak. Ikkinchi navbatda odob, axloq doirasida, muomala madaniyatida, insonlarga berayotgan tarbiyasini, ta'limini jarayonida ularni chiroyli berish, tushuntira olish va undan tashqari insonlarni tushuna olish va ularga bevosita ular bilan ishlash tajribalariga ega bo'lish kerak. Sababi ilm ahlida o'z navbatida boshqa o'rnak bo'ladigan jihatlar ko'proq bo'lishi kerak. Mana shu o'rnak bo'ladigan jihatlar albatta ilm olayotgan yoshlarimizga ta'sir kuchi yuqori bo'ladi va undan tashqari atrofdagi o'rtoqlarda ham albatta bu ibrat bo'lishi kerak deb o'ylayman. Ha, domla, bugungi yoshlarda, ayniqsa talabalarda ko'rishni istagan eng muhim sifatlaringiz qaysi? Juda ham yaxshi savol bo'ldi. Men haligi ko'nglimdagi savol bo'ldi. Men bugungi talabalarda timsolida har jihatdan ularga bir yaratilgan sharoitlar, ilm olish uchun, tarbiya olish uchun, qolaversa zamonaviy texnologiyalardan foydalanish va ulardan imkoniyatlardan ko'proq haligi o'zini rivojlantirishda imkon beradigan joydan foydalanishni xohlardi va ular dunyoqarashi, tafakkuri, ularning fikrlashi albatta eng oddiy yoshlar qatorida mulohaza qilish kerak. Chunki bugungi yoshlarimizga bo'lgan e'tibor, imkoniyati juda ham katta. Aynan mana shulardan to'g'ri foydalangan holda, mana shulardan imkoniyat darajasida foydalanib, albatta kelajakda yaxshi mutaxassis bo'lish, yaxshi inson bo'lish uchun harakat qilishni xohlardi va ularda tashabbuskorlik, ulardagi o'sha kreativlik, ulardagi yangilikka intilish albatta meni quvontiradi. Mana shu jihatlar bee'tibor berilsa, albatta men o'ylaymanki, yoshlarimiz undan-da bir yetuk mutaxassis bo'ladi deb o'ylayman. Ha, domla, talabalarga bitta va hayoti davomida asqatadigan bitta maslahat bersangiz, uni hayotda ham bemalol ishlatsa bo'ladigan. Albatta talabalarga juda ko'p fikr aytish mumkin. Albatta birinchi navbatda sabr toqatli bo'lish kerak. Ikkinchi navbatda ko'proq kitob bilan ishlash kerak. Kitob orqali o'zini bilimlarini, o'zini o'z tafakkurini, o'zini dunyoqarashini, o'zini shaxsiy rivojlantirishini takomillashtirish kerak. Va albatta muomala madaniyati yuqori bo'lishi kerak. Barcha sohalarga albatta ilmiy nuqtadan qarab, shu narsalarni amalga oshirishda o'zini ko'proq ustida ishlasa, ko'proq mustaqil ishlasa va voqeliklarga bo'lgan munosabatlarida albatta ijobiy natija beradi deb o'ylayman. Bizning navbatdagi savolimiz, domla, hozirgi kunda ko'plab yoshlar chet tilini bilish sertifikatini olayotgan paytda chet tilini o'rganishda talabalar eng ko'p yo'l qo'yayotgan xatolar nima va ularni qanday to'g'rilasa bo'ladi? Albatta bugun yoshlarimizni qilayotgan harakatlarni yuqori baholash kerak, intilishlari,
bundan tashqari o'zlarini faoliyatlarini bir chiroyli mazmunli qilishga intilishyapti. Shu qatorda albatta chet tilini o'rganish muhim sanaladi. Bugun dolzarb masala bu ingliz tili bo'ladimi, mana fransuz tili bo'ladimi yoki nemis tili bo'ladimi yoki yapon tili bo'ladimi yoki xitoy tili bo'ladimi? Qat'iy nazar albatta til o'rganish o'z-o'zidan bo'lib qolmaydi. Shuning uchun yoshlarimizni bugun mana shu tilga bo'lgan munosabatlarida xohish istaklari birinchi o'rinda turadi. Intilishlari birinchi o'rinda turadi. Sababi xohish istak bo'lgan joyda albatta muvaffaqiyat bo'ladi. Ikkinchisi, yana bitta talabalarda bu tajribadan ko'ryapmiz, til o'rganish jarayonida muloqot madaniyatimiz, muloqot turimiz sal sustroq ko'rinyapti. Sababi olgan bilimlari hammasi ichki nuqta qolib ketyapti-da, tashqari muloqotlarida birozgina qiylanishlar, muammolar paydo bo'lyapti. Ikkinchisi, til o'rganish albatta unda bir motivatsiya bo'lishi kerak. Unda bir qiziqish bo'lishi kerak, unda bir intilish bo'lishi kerak. Bugungi hayotdagi shu o'rgangan tilni o'rni, uni hayotdagi tutgan bir mavqei muhim sanaladi. Shu nuqtai nazardan ham yoshlarimiz bugun barchasi shu harakat qilyaptiki, til sertifikatini olsam, o'rgansam va men o'z navbatida bir dunyoga yuz tutsam deb intilyapti. Bu juda ham yaxshi. Lekin bu orzu havaslar bilan albatta bunga erishib bo'lmaydi. Albatta til o'rganishda talabalarimiz bugungi shu birozgina yana qaytaryapman qiynayotgan joyi ulardagi shu tizimni takomillashtirib to'g'ri olib borish. Vaqtni ikkinchisi to'g'ri taqsimlash kerak. Chunki bunga alohida vaqt ajratib yoki bo'lmasam ularga bir kerakli joylarda bilim olish, takomillashtirish kerak. Lekin darsni o'zida ham bu katta ahamiyat kasb etadi. Shuning uchun ham ko'p holatlarda talabalarimizda shunday bir jarayon paydo bo'lyaptiki, ularda o'rgangan bilimlarini bayon qilib berish masalasida birozgina oqsoqlik bor. Buni inkor etmaymiz. Shuning uchun ham bugungi yoshlarimizni intilishlarini qo'llab-quvvatlagan holda ularga ko'mak berish kerak, ularga yordam berish kerak, ularga sharoit yaratib berish kerak. Berilayotgan sharoitlardan ham unumli foydalanish bu albatta talabaning o'ziga bog'liq. O'ylaymanki, mana shu jarayon hozir yaxshi davom etyapti. Bizning institutimizda o'qiyotgan talabalarimiz albatta hammalari til sertifikatlarini olishga intilyapti. Buni faqat biz qo'llab-quvvatlaymiz va ularga omad tilaymiz. Ha, domla, keyingi va so'nggi savolimiz, agar bugungi tajribangiz bilan yana talaba bo'lganingizda nimani boshqacha qilgan bo'lardingiz? Ham qiziqarli savol, hammaga beriladi. Albatta men birinchi navbatda agar men bugungi kun holatida talaba bo'lib qolsam, birinchi navbatda men shu ko'proq kitob o'qigan bo'lardim va ko'proq bugungi biz uchun yaratilayotgan sharoitlarni anglab yetib, shular orqasidan foydalanishga ko'proq meni vaqtim sarf qilgan bo'lardi. Chunki bugun talabani ko'ryapmiz, vaqtning ko'p vaqtlari ijtimoiy masalalarga bag'ishlanyapti. Lekin aslida talaba ko'p vaqtini ilm olishga, bilim olishga va imkoniyatlardan, o'sha biz aytayotgan o'sha haligi internet ma'lumotlar deymizmi, biz aytayotgan o'sha zamonaviy raqamlashtirish deymizmi yoki sun'iy intellekt imkoniyati deymizmi, hammasi ham o'z o'rniga, lekin eng muhimi kitobni o'qish kerak. Kitob orqali bu hayotiy voqealar, kitob orqali o'sha yechimini kutayotgan, o'zini ichkida g'alayon ko'tarayotgan muammolardan yechishga imkon yaratiladi va hayotga bo'lgan munosabat, ayniqsa so'zlashuv madaniyati, keyin gapirish madaniyati, muomala madaniyati, o'zini tuta olish madaniyati, jamoadagi o'zini tuta bilish madaniyati, oilada, ko'chada, hamma joyda o'ziga xos bir boshqacharoq bir ko'rinish hosil qiladi. Bu albatta bilimni natijasi bo'ladi. Ikkinchidan, men o'zim bor kuch-g'ayratimni ilm olishga ko'proq sarflagan bo'lardim va yaxshi mutaxassis bo'lish uchun bugun davlatimiz yaratib berayotgan sharoitlarga juda unumli foydalanib, kelajakda bir o'zimni hayot mazmunimni, o'zimni bir hayot yo'limni to'g'ri belgilashda katta rol o'ynaydi deb o'ylayman va bunga intilgan bo'lardim. Yana aytamanki, bunga erishgan bo'lardim. Domla, juda ajoyib javob bo'ldi. Domla, endi ko'rsatuvimiz so'ngida keyingi sonimizga qaysi ilm sohibi yoki sohibasini mehmon sifatida taklif qilsak bo'ladi? Qanday maslahat berasiz? Ham yaxshi savol bo'ldi. Albatta institutimizda tajribali professorlar juda ham ko'p. Ular ayollarimiz bo'ladimi yoki bo'lmasam erkak o'qituvchilar bular hammalarida fan doktorlari, professorlar, fan nomzod doktorlar, assistentlar, hatto katta o'qituvchilar hammalar bunga loyiq. Endi hamma narsani o'z nimasi bo'lganda, men nazarimda bugun yoshlarni tarbiyasida bir muhim ahamiyat kasb etayotgan
bularni dunyoqarashini, bularni hayotiy bo'lgan munosabatlarini yanada bir har jihatdan qonuniy asoslaridan ham, ularning barchaligi ma'naviy axloqiy jihatdan ham bir munosabat bildira oladigan bizni kafedramizni yetakchi shu ustozimiz Nasriddin Qobuljon domla taklif qilgan bo'lardim. Albatta bu domla ham o'zini tajribalariga juda katta ega. O'z fikrlarini menimcha bildirsa maqsadga muvofiq bo'ladi o'ylayman. Rahmat domla. Domla, bugungi samimiy suhbat uchun sizga kattakon rahmat. Ilm yo'lidagi faoliyatingizda doim muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. Sizlarda ham ishingizga omad tilayman. Juda chiroyli, yaxshi bir loyiha bo'lgan. Bu loyihada albatta ishtirok etish o'zi sharaf deb o'ylayman. Men ham o'zimning faoliyatimni bundan-da rivojlantirib, yoshlar tarbiyasida o'z kuch-g'ayratimni, o'z bilimlarimni to'la sarflashga harakat qilaman. Rahmat domla. Keyingi sonimiz taklif qilingan ustozimizga eng yaxshi va dolzarb savollarni albatta beramiz. Taklif va fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Sizning savollaringiz keyingi suhbatimizda albatta o'qiladi va muhokama qilinadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi sonlarda ko'rishguncha xayr.